Narxni sindirish bo'lsa, mana narxni sindirish mana. To'qqizta ona bola sigirimiz, bir joyga ham sotamiz, dona dona ham sotamiz. Manzilimiz Surxondaryo, Denovda. Ikkita egiz bolasi bor mollarimiz ham bor. Bir joyga 250 million so'm deyapmiz. Qiziqqan aka ukalarimiz aloqaga chiqinglar. Bitta bitta molni holati bilan tanishtiramiz. Ona bola, 10 ta buzog'i bor. 10 ta buzoq, 18, 19 ta mol olaman degan aka ukalar 250 million so'mga xayriga o'tib, Surxondaryo, O'zbekiston bo'ylab доставка sini tekin qilib jo'natamiz. Mana bu birinchi sigirimiz, birinchi bolasi. Birinchi bola, bola erkak. Bolasi erkak mana. Buni o'zini oldi. Bolasi o'zidan alohida mana Simba ho'kiz bo'ladi, xudo xohlasa. Ikkinchi sigirimiz bilan tanishtiring, polvon. Ikkinchi sigir, ikkinchi bolasi, bolasi urg'ochi. Bolasi urg'ochi mana, Simbani oldidagi bolasi o'zini. Nechta sutga garantiya bu? Oltita buzog'dan tashqariga. Oltita sutga garantiya. Bu sigirimiz nechta sutga garantiya? Bunga sakkiztasiga. Sakkizta sutga Birinchi garantiya. qorin, hali Birinchi tusholmagan. qorin. Tusholmagan, g'unojincha chiroyli mol. Bu egizimiz, rekorddagi molimiz shumi? Egiz shu. Bittasi erkak, bittasi urg'ochi. Egiz molimiz nechi pul? Buni ham 26 million deyapti. 26 million deyapmiz, mana ikkita egiz bolalari bilan. Xayri bor ozroq. Qiziqqan aka ukalarimiz mana trendga chiqaramiz, xudo xohlasa, videoni. 5-6 litr suti bor buzoqlar. Shvitimiz nechi pul? Shvitni o'zini 26,5 deyapmiz. 26,5 million deyapmiz. Birinchi Qiziqqan qorin. aka ukalarga mana Sakkizta sutiga garantiya beramiz. Surxondaryo, Denovni mana rekordini yangilamasak bo'lmaydi. To'qqizta mol bir joyga, xudo xohlasa, bir qo'ra mol bo'ladi. Bolasi erkakmi, urg'ochimish? Urg'ochi bolasi. Bolasi urg'ochi. Nechta sutga garantiya? Sakkizta sutiga garantiya. Birinchi qorin. Osh bo'lsin. Bu sigirimiz nechi pul? Bu sigirimiz 23 deyapmiz. 23 million so'm deyapmiz. Uchinchi mana. bolasi. Uchinchi Qiziqqan aka ukalarimizga mana bolasi chiroyligina olacha buzoqcha. Erta kechga Bolasi yettita, urg'ochi oltita ekan. sutiga garantiya buzoqdan tashqari. Oltita, yettita sutga garantiya deyapti akamiz, 100 ta. Yuvoshligini kelib sinab ko'rib olaveradi. Osh bo'lsin, tekshirib berib. Shunday. Bu sigirimiz nechi pul? Uzuk ko'zday mol. 27 million deyapmiz. Bu ham birinchi qorin. Birinchi qoringa. Nechinchi bolasi bu? Birinchi qorin. Birinchi qoringa bolasi. Erta Bolasi? kechga. Bolasi Erta kechga mana. bunda ham sakkizta sutga. Sakkizta sutga garantiya. Narxi nechi pul? Narxi 27 million so'm. Ozroq xayriga o'tib Bolasi beramiz. urg'ochi. Bu sigirimiz nechi pul? Bu sigirimizni 28,5 deyapmiz. Nechinchi bolasi Uchinchi oldidagi? qorin. Bolasi erkak, urg'ochi. Urg'ochi bolasi. Urg'ochi bolasi mana. Baklarni olib qo'yavering. Erta kechga 12 ta sut beryapti, 10 tasiga garantiya qilib beramiz. Osh bo'lsin. Bu sigirimiz nechi pul? Buni Puli 20 yengilidan. million so'm. Eng puli yengili. Nechi kunlik buzoqchasi Yangi buzoq? bozorlarga. 3 kunlik buzoqcha buzoqchasi. Erta kechga shu buzoqdan tashqari 4 litr, 5 litr sut beryapti. Birinchi qorin, yuvosh. Bu ola molimiz nechi pul, bu sigirimiz? Buni 27 deymiz. 27 million so'm deyapmiz. Nechta suti bor? Sakkizta suti bor aka. Buni ham erta kechga 8 ta suti bor. Sakkizta sutga garantiya. Bolasi erkak, urg'ochi. Urg'ochi. Urg'ochi ekan bolasi. Qiziqqan aka ukalarimiz mana оптом bir joyga 250 million so'm deyapmiz. Rekordni yangilasak, mana Surxondaryo, Denovda Dostavka qilib beramiz. yangilaymiz rekord, xudo xohlasa mana. Qiziqqan aka ukalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. 9 ta sigir, 10 ta buzog'i bor. 10 ta buzog'i bilan 250 million deyapmiz. Qiziqqan aka ukalarimizga pastda raqamlarni qo'yib chiqaverasiz aloqaga.